Bu obzorimizda 3 yoshdan boshlab bolalarga shampun va gel два в одном obzor qilib beraman. Виноградный мармеладки, ichidan xuddi mana uzumni va marmeladlarni hidi keladigan. Qaranglar, qanaqa chiroyli, вообще judayam chiroyli. И mana halal sertifikatga ega, 200 ml, ancha katta razmerli shampun, gel. Hozir buni ochib obzorini qilamiz. Quyuq, judayam suyuq emas mana. Mana shunaqa konsistensiyada bo'ladi. Hidlari judayam zo'r, xuddi uzumni hidi keladi и marmeladkalarni hidi judayam xushbo'y. Bolajonlarga judayam zo'r подарка ga zo'r va hamyonbop, narxlariyam judayam hamyonbop.